Parvardigori taborak va taoloning zikridan yuz o'girgan kimsa bu hayoti dunyoda hargiz xotirjamlik topmaydi. Bu o'sha yuz o'giruvchi uchun yomon oqibatdir. Alloh azza va jalla uni hamma narsadan azoblaydi. Azob turlarining eng qattig'i Alloh uni yaxshi ko'rgan narsasi bilan azoblashidir. Kishi o'zi yomon ko'rgan narsa bilan azoblansa, uni tark qiladi. Ammo o'zi yaxshi ko'radigan narsa bilan azoblansa, undan qutula olmaydi. Bu azob turlarining eng qattig'idir. Azoblanadi va azobi davomli bo'ladi. Azoblanadi va azobi uzluksiz bo'ladi. Hatto oxirgi nafasi chiqib halok bo'lmaguncha undan qutula olmaydi. Ko'p odamlar zikrning lazzatini tortmaydilar. Zikrning ham lazzati bor. Salaflardan biri: "Bechora dunyo ahli dunyodagi eng lazzatli narsani totib ko'rmasdan hayotdan o'tdilar" deganida, "Eng lazzatli narsa nima?" deb so'rashdi. Shunda u "Alloh taoloning zikri" deb javob berdi. Zikrning lazzatini totmagan kimsa hech qachon hayotda halovat topmaydi. Zikr qalb vazifasidir. Robbimiz taborak va taolo o'zining zikridan yuz o'giruvchi kimsaga tang baxtsiz hayot bilan tahdid qildi. Kishi bir ayolni yaxshi ko'rishi bilan azoblanadi. Holbuki ayol uni yaxshi ko'rmaydi, ko'ngli boshqasida bo'ladi. Yaxshi ko'rgan farzandining itoatsizligi bilan azoblanadi. Farzandiga molini va quvvatini sarflaydi. Farzand esa uni yaxshi ko'rmaydi va itoatsizlik qiladi. Alloh taolo: "Ey mu'minlar, albatta juftlaringiz va bolalaringizdan sizlar uchun dushman bo'lganlari ham bordir. Bas, ulardan ehtiyot bo'linglar" dedi. Bu yerda dushman so'zi qandaydir yomonlik qiladi degan ma'noda emas. Yo'q. Yoki pichoq bilan so'yadi, o'q otib o'ldiradi va til bilan ozor beradi degani ham emas. Balki uni Allohga osiy bo'lishga majbur qiladi degan ma'nodadir. Yuqorida aytganimdek, bu dushmanlikning eng og'ir ko'rinishidir. O'zi yaxshi ko'radigan narsa bilan azoblanadi. Ayolning g'ami dunyo. Hamma narsani xohlaydi. Er uni yaxshi ko'radi. Ayoli uchun jonini qiynaydi. Dunyo kezadi va yosh umrini xazon qiladi. Ammo holat esa salbiyligicha qoladi.